Assalomu alaykum, qizlarjonlar. Mana men огород imizni ko'rsatay sizlarga. Qachondan beri ko'rsatmay turdim. Mana bu salat bargi, qizili va yashili. Mana bu yerga nima ekkanman? Kenza ekkanman, пока chiqmadi. Mana bu shavil, mana bu nima deydi, петрушка, укроп. Maytga rayhonchalardan chicha qator sepib qo'yuvdim. Maytga rosa kech chiqyapti. Петрушка ekan. Mana bu yerga свёкла ekuvdim. Bu yoqqa ko'chat qildimda, haligi brokoli deydimi, nima deydi, ana shu brokoli, gulkaramga o'xshagan, shunaqa ekuvdim. Mana ko'chat qilib chiqarib, aqa ekdim, hali ko'rsataman. Mana bu qizil piyoz, mayda piyoz ekkanim. Mana bular rayhonlarimni mana bu yoqqa ko'chirdim. Mana bu sabzi, mana bu shalg'omni oqi, mana busi sariq shalg'om, mana bu rediska, mana bu qizilcha. Hozir qizilchalardan mana bu yoqqa ham ekdim. Mana, qizlarjonlar, katta katta solsin deb. Mana shalg'omdan ekdim. Bu yoqqa hali ekkanmiy, endi ekamiz. Mana укроп lar, mana bu yalpiz ekkanmiz. Aytga nima, mana чеснок lar, anavi клубника lar. Mana bu yerga esa болгарский, mana aytgan болгарский ekdim. Hali o'rtasiga ko'chatim yetmay qoldi. Ko'chatlar o'zim ekkanman, ko'chatim yetmay qoldi, ertaga заказ qilaman yana. Bu bu pomidor, sal kechroq pishadigan pomidorim. Mana bu undan oldin piyoz ekuvdim. Mana bu bodring, ekkan bodringim. Mana bu pomidorlarim, qizlarjonlar. Hozir mana shunaqa, hali yana ko'rsatadigan joylarim ko'p ekan. Mana pomidor, pomidor. Keyin mana bu baqlajonlarim, mana bu qalampir, mana bu nima deydi, selderey. Mana selderey. Mana bu yerga ham salat barglaridan. Bu ряд dan u qudag'ayga beruvdim. Mana qatorda bitta ikkita narsa chiqibdi, xolos, o'rtalari chiqmabdi. Endi boshqa narsa ekamiz. Meni anavi свёкла mdan ekib qo'yibdi. Mana bu yerga esa lo'viya ekkanman. Qizlarjonlar, charchamanglar.